Muhterem azizler, cemiyette kirib kelayotgan bazı ko'rinishlar to'g'risida izohlar beriladi. Mana shu izohlardan kiyimlarimizda, xonadonlarimizda, ko'chalarimizda, mashinalarimizda turli xil yozuvlarning paydo bo'lishligi, turli xil yozuvlarning ko'zga tashlanishligi. Bu narsaga shariatimiz qanday qaraydi? Shariat aql shariati, din shariati. Shariat har bir narsaga nihoyatda teran nazar bilan qaraydi. Ma'nolarini, mohiyatlarini shariat ochib beradi. Shuning uchun kiyimlarimizda bo'ladimi, mashinalarimizda bo'ladimi? Agar ma'nosini biladigan so'zlar bo'lsa, dinimiz, qadriyatlarimiz, millatimizga muvofiq so'zlar bo'lsa, u so'zlar tojusar. Ammo ma'nosini bilmaydigan so'zlar bo'lsa, va aksar kiyimlardagi bu so'zlarni ma'nosini bilmaymiz. Bugungi kundagi futbolkalar shunday yozuvlar yozilganki, uning ma'nosini anglay olmaymiz. Ba'zisiga bir varoq narsa yozilgan. Uning ichida nima bor? Nima uchun uni ko'tarib yuribmiz? Nima uchun uni kiyib yuribmiz? Uni ham bilmaymiz. Mana shuning uchun kiyadigan liboslarimizni diqqat e'tiborli bo'lishligimiz kerak, mana shularni ko'rishimiz kerak. Mashinalarimizdagi yozuvlar paydo bo'lyapti. Hatto ba'zi mashinalarni ko'rasiz, turli tuman rasmlar. Bittasiga ko'rasiz bo'rining rasmi, ikkinchisiga ayiqni rasmi, keyingisiga sherni rasmi. Yana birlarini ko'rasiz ayollarning rasmlari. Nomahram ayollar va hokazo bu rasmlar mana shularga inshaalloh azizlar nihoyatda diqqatli bo'lmog'imiz darkor. Bizni pokiza shariatimiz bor, ulug' qadriyatimiz bor. Mana shu qadriyatlarni, mana shu shariatimizni, ahkomlarini hurmat qilmog'imiz, e'tiborga olmog'imiz loyiqdir. Undan keyin kiyadigan ba'zi kiyimlarimiz bor, ular turli tuman firmalarga oid, turli tuman korxonalarga, tashkilotlarga oid. Bu yozilgan bir narsa deb. O'sha narsalarni ham ma'nolarini hozir ko'rishimiz kerak. Hammamizni qo'limizda ijtimoiy tarmoqlar bor. Kiritsak ma'nosi bilinadi. Falon firmadan chiqqan, o'sha firmaning nomi nima? Darrov inshaalloh bilmog'imiz kerak. Masalan, Ahmad plastmassa zavodi. U plastmassa zavodi oyoq kiyimi ham chiqaradi. Oyoq kiyimini tagiga Ahmad plastmassa zavodi deb yozilgan. Oyoq kiyimini tagiga Oisha ishlab chiqarish korxonasi deb yozilgan. Oyoq ostida. Agar qasddan qilinsa bu kufr. Bilmasdan e'tiborsizlik bilan qilinsa, buni albatta eslatishimiz kerak, anglatishimiz kerak, bildirishimiz kerak. Va man yu'azzim sha'airallohi fa innaha min taqval qulub. Kimiki Alloh ulug' qilgan narsalarni ulug'lasa, qalbidagi taqvoning dalolati o'sha. Kimiki Allohni ustidan, dinini ustidan, shariatini ustidan masxara qilsa, bu iymonining zaifligi, Alloh panoh bersin, iymonning yo'qligining bir ko'rinishi. Ba'zi to'ylarda, ba'zi anjumanlarda ham ba'zi yozuvlarni ko'ramiz. Mana shu yozuvlarga inshaalloh diqqatli bo'lishligimiz, e'tiborli bo'lishligimiz kerak bo'ladi. Va ba'zi ko'rinishlar borki, bugungi kunda u avj olayapti, tarvaqaylab ketyapti. Tug'ilgan kunlarda xristiancha tabriklash. Ba'zi oshxonalarga kirasiz, ba'zi joylarga kirasiz, xristiancha musiqa sadolari ostida tort keltiradi, pishiriq. U pishiriqni ustiga albatta sham bor. Shamni upuflab o'chiradi. Sham bizni odatimiz emas, u zardushtiylarni, majusiylarni va bilasizlar kimlarni odatlari. Xohlagan pishiriq magazindan kirib so'ranglar. Tug'ilgan kunga tort oladigan odamlar bitta tort olsangiz nima dedi? Sham ham kerakmi dedi. Demak o'ylayaptiki, sham olish esdan chiqib qoldi buni. O'zi olish kerak edi, esdan chiqib qoldi. Uyga borganda ayoli so'raydi sham qani deb. Uyga borgandan keyin uni ayoli so'raydi sham qani deb. Demak oilalardagilarini miyalariga o'sha noto'g'ri shirki e'tiqod quyilyapti. Biz erkaklar pulni to'lashdan boshqa narsaga bugun yaramay qoldik. Qancha bo'lgan? Falonchi pulni to'la, maza qilib o'tirsin bolalar. Endi hammaning bolalari qilyapti, nima uchun meni bolam qilmasin? Yoki to'ylarda uzuk taqish
Bu mümin musulmanın adeti emas. Uzuk ötkazış, abruchini. Bu Hristiyanlardan qolgan ularga ham asli yo'q bir narsa. Biz o'shalarga monam bo'layapmiz. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Lekin ko'ryapmizki, to'ylarda, bazmlarda o'sha zakisga qo'l qo'yishda, qayd daftariga qo'l qo'yishda va uzuk taqishdagi musiqa qaysi musiqa? Cherkovda nikoh qaydi marosimiga chalinadigan musiqa. Obu to'y bo'layotganlar Abdulloh bilan Oisha, bular xristian emas bular. Lekin befahm musulmon, dinini bilmaydigan musulmon, oxiratini bilmaydigan musulmon. Hamma narsani biladi. Ota-onasi 5ta tilni o'rgatgan, faqat Allohni o'rgatmagan. Faqat dini Muhammadni o'rgatmagan. Nikohga masjidlarimizga odamlar keladi. Buni birinchi marta aytyapmiz. Qizlar keladi. Kelinlar keladi. Kelin qaynanasi bilan, onasi bilan. Mana shu masjidning ostonasiga yaqin bo'lganda ro'mol tashaydi. Shu masjidning ostonasidan 2 qadam tashqari qo'ydi, shart ro'molni oladi, tamom. Go'yoki uni biz bandi qilib kiritdik, ozodlikka qo'yib yubordik. Demak, mana shu ahvol. Mana shu narsalarga inshaalloh azizlar diqqatli bo'lishligimiz, e'tiborli bo'lishligimiz kerak bo'ladi. Hazrati Payg'ambar alayhi salatu vasallam nima dedilar? La tattabi'anna sanana man kana qablakum hazva al-qadzati bil-qadza law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh. Ey ummat, ehtiyot bo'linglar, ogoh bo'linglar, hushyor bo'linglar. O'zlaringizdan oldin o'tgan ummatlarning yo'llariga qarichma-qarich ergashasizlar. Qadamba-qadam ergashasizlar. Agar birovi aqlsizlik, galvarsizlik bilan ichki yemarni kovogiga teshigiga kirib ketsa, siz ham o'shingizdan kallangizni tiqmoqchi bo'lasiz, boshingizni suqmoqchi bo'lasiz. Nima uchun? Demak, o'sha qildim, men ham qilishim kerak. Yevropaga unday bo'lgan ekan, bizga ham bo'lishi kerak. Tug'ilgan kunni bunday nishonlash kerak ekan, buni bunday nishonlash kerak ekan, to'yini bunday o'tkazish kerak ekan. To'yda uzuk bo'lmasa musulmon elat unday to'yni tasavvur qila olmaydigan bo'ldi. Kelin kuyov uzuk taqmasa qanday bo'ladi bu deydi. Nikohni farzlari qolib ketdi, boshqa farzlar. Birinchi otarchi artist bo'lish kerak. Ikkinchi albatta osh bilan vechir bo'lish kerak, farz. Uzuk bo'lish kerak, u bo'lmasa bo'lmaydi. Qayerga yozilgan u? Bizning odatimiz emas, bizning elimizning yo'lig'i emas. Bu albatta azizlar asr davomida, 100 yil davomida bizlarni yelkamizga o'rnashib, qonimizga singdirib, boshimizga bolg'a bilan urdirilgan mustamlakachilikning achchiq ta'siri bu. Hali hanuz xalos bo'la olmayapmiz. Hali hanuz biz mustamlakachilikka, qullikka rozimiz. Abdulloh Qahhor nima deydi? Fil voqiyasida. Bir filni ovlaydilar. Filni ovlaganlardan keyin uni oyog'idan bog'lab qo'yadilar. U tarafga o'rmon. Fil nima qiladi? O'rmonga qarab talpinadi. Bog'langan filni hamma ko'rgan, fil ham eshakka o'xshab oyog'idan bog'lab qo'yiladi, o'rmonga qarab talpinadi. Lekin zanjir qalin. Shu talpinadi, talpinadi, talpinadi kun davomida, yillar davomida mana shunday o'rmonga qarab talpinadi. Qimirlab tebranib turaveradi, zanjirni uzaman deb turaveradi. Lekin kunlar kelib, zanjir uziladi, chiriydi, tugaydi. Lekin fil hali hanuz o'zini joydan jilmaskan. O'sha laqmalik bilan turar ekan, tamom. Zanjir uzilgan, o'rmonga ketsa bo'ladi endi. Yo'q, o'rgangan, tamom. Yurish nima ekanligi uni xotiridan ko'tarilgan. Mustamlaka millatni mana shunday qiladi. Ahvolini og'ir qiladi. Ayollarga tushuntirasiz, odamlarga tushuntirasiz, erkaklarga tushuntirasiz. Birodar, bir oshingizga hech bo'lmasa bitta oyat bilan bitta hadis aytaylik bir. Bo'ldi Domlajon, shuni qilishimiz kerak Domlajon. Qilamiz Domlajon. Domlajon qisqagini o'qib qo'yasiz. Sarpo keltirildi, oshni suzish kerak. U yoqdan artist, otarchi, ashulachilar baland o'qiydi. U ham bilmaydi nima o'qiyapti. Xalq ham tushunmaydi u nima deyapti. Ko'pchilik norozi bo'lsa kerak. Baland sal pastroq qiling deydi. Past qilmaydi lekin. Notariusdan xat olib kelasiz, past qilmaydi baribir. Qilmaydi past. Ovozni pasaytirmaydi.
Mana shu yerdagi bironta odam aytsin qo'lini ko'tarib, kim men falon to'yga aytdim, sal pastroq qil, past qildi deb aytsin biron kishi. Yoqama yoqa bo'lsangiz bo'ladi, pasaytirmaydi. Nima uchun? U yerda o'tirganlarning jazosi shu o'zi. O ular na oyat eshitsa, na hadis eshitsa, ularning jazosi shuda. Uni pasaytirma deyotgan kim? Shayton. Bu yerda Rahmonning gapi bo'lmagandan keyin shayton g'olib bo'ladi. Rahmonning gapi bo'lmagan joyda shayton albatta g'alaba qozonadi. U shaytonning g'alabasining tantanasi kimga? Mu'min musulmon banda ustida. Azizlar, o'zi to'yxona 200 kishiga mo'ljallangan 600 ta odam aytadilar. Qanday amr ma'ruf bo'ladi? Osh aytilgan soat 6 yarimga odamlarning biri 6 ga keladi, biri 7 ga keladi. Unda qanday amr ma'ruf bo'ladi? Tartib bo'lmagan joyda hech qanday ma'naviy o'zgarish bo'lmaydi azizlar. Bugungi kunda yoshlar halak bechoralar, kelin-kuyovlar halak. Otalardan iltimos qilishadi, ota, qo'ying endi shu hammani aytmang shu to'yga. Yeganmiz, yedirishimiz kerak. Demak, biz Alloh taolodan emas, bandalarning murootini qilib yashayapmiz. To'ylarimiz, maraka marosimlarimiz, azizlar, tug'ilgan kunlarga bir e'tibor berishligimiz kerak. Tug'ilgan kunni nishonlash farz bo'lib qoldi. Unga bir narsani etish ham farz bo'lib qoldi. Undagi pishiriq va uni ustidagi shamlar ham farz bo'lib qoldi. Kundan kunga kirib kelyapti. Birinchi kiyimimizni yechtirdilar. Keyin tilimizni oldilar. Dinimizdan ayrildilar. Endi xohlagan narsalarni bizga jo qilyaptilar. Tug'ilgan kunni ana bunda yotqazasan, to'yini ana bunda yotqazasan, ana bunday kiyinasan, ana bunday qilasan. Alloh taoloni o'zi ofiyat bersin. Parvardigorni o'zi millatiga o'zini anglashni nasib qilsin. Albatta azizlar, bu bir kunda, bir soatda bo'ladigan narsa emas. Abdulla Oripovning bir gaplari bor-ku, she'rlari bor-ku. Agar zulm zo'r bo'lsa, she'rlar ham kuchuk bo'lar. Bu mamlakatni, bu diyorni ulug'lari she'rlar, lekin zulm zo'rligi bularni hammalarini bechora qilib qo'ydi endi. Albatta bunga qaytish uchun vaqt kerak. Muddat kerak. Inna Alloha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To odamlar o'zlarini o'zgartirishmasa, Alloh ularni o'zgartirmaydi. Fa in uttum udna. Agar qaytsangizlar, bizlar ham nima qilamiz? Sizlar tomon qaytamiz deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qildi. Qaytsak, Alloh ham biz tomon qaytadi. Allohdan qaytsak, Alloh ham bizdan qaytadi. Qaysi millat, qaysi elat Alloh taologa nima qilgandi? Yuzlangandi, Alloh taolo tomon qadam bosgandi, Alloh ham u millatni qo'llab-quvvatladi, zafar, muvaffaqiyat berdi. Qaysi millat Allohdan yuz o'girdi? Qaysi millat Allohdan tondi? Alloh ham ulardan tondi. Bizning millatni yeydiganimiz fatri tafton edi. Nima bo'ldi? Xudodan qaytib bo'lkanonga qoldik. Chiroyli tuxumlardan, mazali tuxumlardan ugra yerdik. Qayish yerdik. Nima bo'ldi? Xudodan qaytdik, makaronga kunimiz qoldi. Millat Allohu akbar deganda masjidiga borib yaktagini kiyib, sallani o'rab masjidlarga borardi. Allohdan yuz o'girdik, kunimiz turli narsalarni yozgan futbolkalarga qolib ketdi. Hatto masjidda ham o'sha futbolkalardan tonib bilmayapmiz. Nima uchun? Qulay. Bobolarimizni kiygan ko'ylagi shtonlari yu yaktaklari noqulay ekanda. Shuning uchun azizlar, dinimizni anglaylik. Har kun hech bo'lmasa bir marta masjidga kelaylik. Bir marta masjidga kelaylik. Bir namozni jamoat bilan o'qiylik. Xususan tumanlarda, qishloqlarda, qishloq masjidlari, qishloq tumanlaridagi 5 vaqtlik jamoat ancha sust. Keyingisi Qur'on o'qiylik. Alhamdulillah. Madrasalarimizda Qur'on kurslari bor. Shahrimizda turli burchaklarda arab tilini o'rganish nimalari bor? Kurslari bor. Boraylik, o'qiylik, o'zimizni shunga o'rgataylik, kalomullohni o'qiylik. Qur'onni o'qimaydiganlarni ustidan kim shikoyat qiladi? Qur'on o'qimaydiganlarni ustidan, Qur'onga amal qilmaydiganlarni ustidan shikoyat qilguvchi zot bor, shikoyat qilinadigan taraf bor. Shikoyat qilguvchi zot
Kim? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber şikoyat kıladılar. Şikoyat kılınadigan taraf kimge? Allah Ta'ala'ya. Allah Ta'ala bunu kelam-ı şerifi kilitir yaptı. İnne kavmi ittehadu hazel Kur'an mahcura. Peygamber ne dedi? Ya Rab, meni kavmim Kur'an'ı taşlap koydu. Kur'an'ı okumay koydu. Amal kılmay koydu. Bunga ibadet kılmay koydu bu Kur'an bilen. Deyip Peygamber Allah'a şikayet kıladı. Şimdi şikayet kılgucu zatının şikayeti elbette kabul kılmadı. Şikayet kılgucu taraf onu üstüden bırakıp şikayet kılıp bölmeydi. Bana şunun için azizler Kur'an'ı okuşunu örgeneylik. Bazılar söylediler. Haç Özbekçesini okusayan böyledi mi? Böyledi. Şimdi asıl kıyım topmagandan kıyın Xitoy matoniyam kıysak böyledi şimdi. Lekin asıl Türk kimi, İtalyan kimi topsak yaxşı da. Xitoy, Kitay iskiniyam kıysak böyledi şimdi. Yaxşısı bilmese. Böyle veredi şimdi. Nimadan? Kul kalteligiden, pul kamligiden. İmkaniyat bor adam yaxşısıga hareket kıladı. Kalla bölse, imkaniyat bölse, kursla açıq bölse, Allah Ta'ala merhameti ilahi kılıp turgan bölse, Kur'an okuşunu örgeneylik. Kur'an'ın manalarını örgeneylik. Onge amal kılıçlikke inşallah hareket kılaylik. Parvardigara alamdan lütfu merhamet, izni inayet sürüp, parvardigara alamge iltica kılaylik.